adapterimiz keldi. Hozir dezinfeksiya qilamiz har ehtimolga qarshi. Artib tozalagandan keyin ko'rsataman. Hammaga assalomu alaykum. Men bugun sizlarga proyektimiz Golf Tuningga olingan narsalarni ko'rsatmoqchiman. O'tgan safar qilgan videomni ko'rsatishim kerak edi. Bu mana yangi babini производство yangi yaxshisidan bering deb olganmiz. Buni turetskiy Xitoyda originallarini olganmiz. Xo'p. Bu klapan olib bergan vaqtim yo'q. Mana klapanlar Spartini qilinadi, eng kattasini olganman. Xullas, keyin значок. Bu nima ekan? Bu katta klapan ekan. Mana ko'rishlar mumkin, bu katta klapan. Bittasi nafas oladigan, bittasi nafas chiqaradigan bo'ladi-yu. Bu eshik ruchkalari yangi. Bitta nikel, bitta qora talashasi bo'ladi. Xolosiy qorani, xolosiz nikelni qo'yamiz. Endi obunachilarimiz nima desa shunga qarab qilinadi. Bu zamok zajigание kaliti bilan yangi свеча провода. Bu ham yangi. Не знаю производство. Да, Китай оригинал. Именно Golf 2 bilan birdek. Eshik ruchka ikkinchisi. Bu mana o'zimizni eski klapan. Xo'p, bu yerda sizlarga eng qizig'i mana yangi faralarimiz. Hozir sizlarga ochib ko'rsataman mana. Yangi faralar keldi, olib borib qo'yamiz endi buni ustiga beramiz. Bu mana bittasi. Buni производство Китай или Turkiya, не помню. Bir hafta bo'ldi olib kelganimga, lekin video qilib sizlarga tashlab bergan vaqtim yo'q, uzr so'rayman. Подписчиlar uzr so'rayman sizlardan. Mana yana bittasi. Xullas, normalniy hammasi. Tak, bu uplattnitel orqa bagajnikga. Uplattnitel yirtilmagan, asosiysi butun temirlari ham anaqa bo'lmagan. Buni bitta artorcha bo'ldi. Buni rabochiy oldim, yangi topa olmadim. Tak, eng qizig'i sizlarga hozir bir narsa ko'rsataman. Mana men sizlarga eng qizig'ini ko'rsataman. Restyling reshotka olganman. Buni hozir sizlarga qo'yib ko'rsatib beraman. Mana ko'rinish shunaqa bo'ladi. Xullas, juda ham chiroyli chiqadi. Mana shu narsalarni olib keldik borganda. Mana u ko'rinish. Tepadan ko'rinsa. Mana ko'rishingiz mumkin. Endi GTI yozuvligini topa olmadik. Rabochiy bo'lsa ham topish kerak yoki bitta variant chiqyapti, Amerikaga zakaz qilamiz. Amerikada bor ekan. Hammasini sekin joylab qo'yamiz. Rahmat hammanglarga, boringlarga shukr. Like bosib, pardoshga qilib qo'ysanglar, bizga yanada kuch bo'ladi. Rahmat hammaga.
Pioner karosseriya 930. Normalniy ishlayapti, xudo xolasa. Mana ko'ringlar, 930imiz. Holati normalniy, unaqa xafa emas. Ana. Holati. Izolentasini chiqarib yubordim. Bu USB qo'yadigan joyi yoki mana shu kabel ulanadi. Bu mana magnitofonga ulanadi. Bu esa adapterga. Spirtda dezinfeksiya qilyapman polnischa. Orqalarini artib olaman. Oldini ham men 2 marta artib ko'ray, ko'proq ushaladi. Spirtda обработка qilishdi. Turunch shekillik. Polni artib tozalab. O'zingga ehtiyot bo'l deydi-ku baribir. Ruslar aytadi-ku, berejonni va Bog' berejot deb. Ehtiyot bo'lish kerak baribir. Balodan hazar. Boshqa paxta oldik. Xullas bunga o'tdik endi. Xudo xolasa sinovdan o'tkazamiz. Diskda ahvolini qaranglar. Uchun ishlashiga gap yo'q.